Tarixga O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti nomi bilan kirgan davlat arbobi Islom Abdug'aniyevich Karimovning 81 yilligi yurtimizda keng nishonlanmoqda. Joylarda Islom Karimovning xotirasi yod olinmoqda. Haykali poyiga gullar qo'yilmoqda. Xotira abadiy, eng yaxshi umr esa ortingda yod oluvchilarning soni bilan belgilanadi. Biz boqiy dunyoga yo'l olgan davlat arbobining oilaviy arxividagi eng sara lavhalarni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling.